Так, шорок, а? Мочевина селитра? Мочевина içe bağlı. Fosfor var aga. Fosfor? 20 сомнан. Selamünaleyküm. Sağ бұл не? Bu MK. Azot polniy bol içinde. Ne qiladi бұл? MK taş piyoz miyozga beradi. Jalan piyazga mı? Piyoz, stok piyoz. Gektarına qancha? Gektar 200 kilodan. 200 kilo? Qancha jol chashiladi? Bir jol chashiladi. Kilogram qanchadan? 60 so'm. 60 so'm. Бұл fosfor mu? Fosfor. Qanchadan? 18 so'm. 18 so'mdan. Бұл nelerga chashiladi? Bu bedaga sepiladi. Bedaga, jalan bedaga mı? Kartoshkaga da. Yer Yumshatqanga. Paxta semishkaga da bo'laveradi. Bo'ladi, barcha bu. Aha. Gektarına qancha? Gektar 405 kilo beradi. Так, yemi. Бұлчы? Chigit. Бұлчы ketken. Qanchadan? 110 dan. 110 dan, ha? Neniki bu? То есть аты qanday? Chigit deb qo'yadi. Chigit bilem, qayaqtiki аты qanday? Anjan 37. Eme gektarına qancha chiqadi? 60 kilo, 55 kilo. Seviladi, ha? Ekiladi. Ekilgan. Tonna gektardan qancha chiqadi? Tonna. Endi Alloh biladi. 3,5 tonna chiqadi. Endi 35-30 shunday keltiradi. Keyingisi bulda chigitgan. Nochi? Selitra. Selitrangiz. Qanchadan? 42 so'mdan. 42 so'mdan, ha? Бұл qayaqtiki? O'zbekiston. Бұл qaysi uchurdan seviladi? Paxtaga ikkinchi tushimilarda bu. Ikkinchi jolqi azotqi. Birinchisida machevina. Machevina beriladi. Gektarına qancha? Gektarga 3 kilo beriladi. Так, бұл qanday bo'lib seviladi? Bu budayga hozir makkaga beriladi. Semishkaga beriladi. Barjamga. Kilogram qanchadan? 53 ton. Optam qanchadan? Optam. Shunday, ha? Bu da O'zbekistonniki. O'zbekiston. Так. Так, machevina ag'roq ekan, ha? Selitra sarroq. Bak, ayirmasi. Shunday tuğanlar. Бұл 41 so'm dediniz mi? 42 so'm. Al 53, ha? Daha qanday emeler var? Fosfor, azot, machevina. İyi, kali var mı? Kali var. Бұл ne? Kali. Kali, ha? Qanchadan бұл? 40 so'm. 40 so'm. Бұл güröngroq, ag'roqdagi var, ha? Yo'q, amafos bo'ladi. Amafos? Kali. Бұл qanchadan kilogram? 40 so'm. 40 so'mdan. Бұл qaysi uchurda seviladi? Hozir bu paxtaga beriladi-da. Mana siltrama ikkinchi masiga. Qurtlarga qarshi. Qurtqa da qarshi. Işi daha östürgönge dağı. Yo'q. Östürmeymi? Yo'q, qurtlar. Только qurtqa mı? Qanday qurtlar qarshi? Endi masalan, jerjali. Shirepire? Shirek emas bu. Jo'nda qurt o'z yerda chiqadi-yu. O'shalarga qarshi-da bu. Dag'im nengiz bor? Shu bor. Bu yoqda ne bor? Chigitda. Chigitlar jilang. Bo'lchi? 6000. Qanchadan bu? 25. Bu qaysi uchurda seviladi? Bu paxtaga beriladi-da, sira. Gektarına qancha emi? Tonna. То есть kilogram. Gektarda qancha kilogram? 150 kilo beradi. 150 kilogram. Bunda chigit ekan, ha? Dag'im ne bo'ldi? Bari ne yo'q? Shu bu. Bütün O'zbekistondan chiqadi. Bu ne Xitoydan nemasi bu? Paxta ekan, ha? Chigit. Paxtaning Xitoydan nemasi bu? Buldagi. Aha, хорошо. Shunday tuğanlar. Bütün O'zbekistondan chiqadi ekan. Yo'q, darrov ketdi. 50 kilogram. O'zbekistonda qancha bo'ladi bunun nemesi? Tonnasi. Dollarga qara. $200 bo'ladi tonnasi. So'ng qadar qilishim. 120 so'm. Buni kraskaning tusining ayirmasi yo'q, ha? O'zbekiston 120 atır ne bunun urug'dan? Anjan 77, anjan 36 kilo yana. Gektardan qancha chiqadi? 50 kilo, 40 kilo. Yerga qarab ekan. Traktorga. То есть 5 tonna chiqadi gektardan. 35 dan 5 tonna chiqadi to'g'risi. 35% emas. Gektardan qancha chiqadi? 50 kilo. 2 kilo, ha, хорошо. Jigor qancha bo'lib qoldi? 27. Tak. Xabarmi kimlar? Ha, Aybek Saipov. Budayingiz qancha bo'ldi? Buday 20 gektar 40 so'mga. Oo, ko'tarilib ketdi. Chumalika toza budaylar. Urug' budaylar qanchadan? Urug' budaylar yo'q hozir. Negiz qancha bo'ldi? Urug' budaylar gaziqlar 40 so'm bo'ldi. 40 so'm. Jigorniki urug'i. Jigorning urug'i 750 so'm bo'ldi.
250'den. Semişkanı kaçı? Semişka 70 so'mdan boshlab. 70. Жақсы urug'lar bu. Ege turganlar ha? Ega turganlar. Yeme gektardan qancha kilogram ketadi? Ne? Semişkanıqa. Semişkaniki bilmayman. Buğday 250 kilo ketadi. Aha. Jigorniki? Jigori 30 kilo ketadi. 30 kilo. Tarus qanchadan berasiz? 37'den. 37'den mi? Tazalangan tazalı. Arının özü 70 so'm. Kunjara qancha bo'lib qoldi? 35 ko'tarilib ketdi. Arpa qancha arpa? Arpalar 26'dan. 26. Shaqtarchi 26dan keyin. Bak yok. Bakın cuma geçtiler bak. Rahmat. Shumaga da az qoldi. Shumaga jetish kerak. Bedavr qo'y, qanchadan ja? 370. 370. Qayoqdiki? Qancha o'rin bo'ladi bunda? 370. Mına qayroq semishka o? Qanchadan? 70'te. 70 shu ekkenga mayluligi qancha chiqadi? Tonnasidan qancha may chiqadi? Bilmem bunu ben hayratlardan özgörçakta kemisi var mı arada? Qayroqdan ko'p chiqadi. Normal turganlar bozor qurgandagi 11-mart 2022-yilga. Aha. Saxar 90 bo'lib ketdi. Qirg'izistonlik emasmi saxar? Chetdan kelib-o'tadi. Qozog'istondan kelib-o'tadi. Qirg'izistonga kelmay qoldi-ku. Qirg'izistonniki ham Qirg'iziston qo'shni biz olmadik. Qozog'iston keladi, Ozarbayjon keladi. Negizi bultir satgan Qirg'izistonniki. Bultir ham Ozarbayjon. Ozarbayjonniki. Al saxardami? Emi qizilchaniki? Shunday tushadi. Nekachdan Ozarbayjondan keladi. Hozir nimadan keladi? Qozog'istondan. Nash saxar 70dan kelib-o'tadi. 77dan keladi. Kelib-o'tadi. 77 tiyin bo'ladi. O'sha 90dan sotiladi o'shanda. 85. Uyda do'konlar 90ga da sotadi. Nimalar? Napitkalar. Qancha bo'lib qoldi? 55 da 60. Napitkalarga ладно. Ella minsizdek yashab ketdi. Nelar qimmatladi, daga? Jumurtqa qimmatladi? Jo, paxta may qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi litri? 150. 650 ga. Jumurtqa qimmatlagan joq arzonlash bo'yicha. Nelarga baho ustida daga? Suv, tuz, un, may. Aslında makaronlar kichik emi qimmat. Qancha bo'ldi kilogram? Onlar endi 60. 60. Va litri qancha bo'lib qoldi shunda maydan? Jon litrlab sotganda qancha? Litrlar 150. 130 sotıyorduk. Ha. 150. Rahmat aka. Bugun qanchasi? 11-mart. Mana. Un qancha bo'lib qoldi? 2000 bo'ldi. 2000 gül. Birinchi sort bu. Ikkinchi sort. İkinci sortlar 1600 bo'ldi. Qayoqdiki? Qozog'istonmi? Qirg'izistonniki yo'q. Qozog'iston debdilar. Tuz qancha bo'lib qoldi tonnasi? Tuzlar 150 sotıyorduk. Bizga kelishi 165 bo'ldi. Hozir o'shanda 16 so'm 50 tiyin bo'lib qoldi birasi. Makaronchi? Makaronlar faqat qimmat bo'ldi. Maychi? Maylar 700. 700 bo'lib qoldi. O yantarlar 800. 800. Хорошо. Rahmat aka. Qancha oldi hozir? Karşıka 38'den 35 so'mdan 30 so'mdan bo'ladi. Urug'lar bu. Jejenakaylar. Jegliklar. Urug'larcha? Urug'lar 20dan 25 so'mga chiqadi. Sayızcha? Piyaz, чеснок. Piyaz 25 so'm, sayoz 100 so'mga chiqadi. Aha. Хорошо. Maylice. Bunlar urug'lar. Ekkili. Kökler şuyut kalıptır. Yaxşı. Qanchadan bo'ldi pomidor? 220. Badranch? O'zbekistondiki bular? Badrang Turkmenistonmi? Pomidor O'zbekiston. Limonchi? Biznikimi o? Limonlar Turkmen. Bu Turkmendarku. Nargi O'zbekiston. Biznikine o'xshash-ku Turkmendarku. Bozor qurgan limonlardan o'xshashganda. Bu O'zbekiston. Mandarin qayerda? Mandaringa 120. Qayerda bular? Pakiston. Kapusta qancha bo'lib qoldi?
Қаяқтықы? Өзбекстан бұл. Ол дағы. Өзбекстандық шығар екен. Біздің парниктер жақсы іште беріп тұрды. Базар Қорған мешіті. Көрдіңер бе қандай? Бұл жағы да толы. 11 март 2022.